Parsha kasalligini belgilari olma mevalariga o'tadi. Bozorbopligi yo'qoladi, hosildorlik gektaridan sezilarli darajada tushib ketadi. Hurmatli bog'bonlar, olma parvarishlaydigan har bir bog'bon uchun, tomorqachi uchun hozir bir foydali ma'lumot aytib o'taman. Sizlar ko'rib turgan mana shu daraxtlar olma. Olmalarda bargida xalq tilida aytiladigan bo'lsa, qo'tir yoki bo'lmasam cho'tir deydi. Qisqa qilib aytganda, parsha kasalligini belgilari birinchi barglarda ko'rinadi. Mana shu barglarda xuddi yog' tomgandaqangi sariq nuqtachalar bor. Ushbu kasallik alomati, ya'ni parshani belgisi hisoblanadi. Endi bu asta-sekinlik bilan mana bu sizlar ko'rib turgan olma mevalariga o'tadi va shunaqangi so'kallar hosil bo'ladi. So'kallarda ichidan keyinchalik yog'lar yoki shiralar oqishni boshlaydi. O'z navbatida agar parsha bilan kuchli zararlangan mevalar bo'ladigan bo'lsa, bozorbopligi yo'qoladi, hosildorlik gektaridan sezilarli darajada tushib ketadi. Bunday mevalarni zararlangan holatda iste'molga yaroqsiz, sotuvga yaroqsiz holatga kelib qoladi. Bunga qarshi tarkibida difikonazol ta'sir etuvchi moddasi bo'lgan dizol yoki bo'lmasam tarkibida kaptan ta'sir etuvchi moddasi bo'lgan tankap ekstra yoki sipradinil ta'sir etuvchi moddasi bo'lgan elit kabi fungisidlarni pastda ko'rsatib o'tilgan sarf mevalarda qo'llash yuqori samara beradi. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Videoni olmasi bor tanishlaringizga yuborib qo'ying.